بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي يسر لنا القرآن وقال في كتابه فقرأوا ما تيسر من القرآن والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه فتعلموا وقرأوا القرآن قرآن كريم نور جانش نبز جا آسان قلب الله سبحانه وتعالى حمد سنا وزاد أز كتابه قرآن دا ميسر بول o'qinglar deya amr etgandir rasulimiz alayhissalotu vassalomga durud va salovatlarimiz bo'lsin kim u kishi u zot hamma ummatlarini siz bilan biz ummatlarini qur'on o'qishga targ'ib qilib qur'onni o'qib o'rganinglar sizlarning eng yaxshilaringiz qur'onni o'qib uni boshqalarga o'rgatganingizdir deya marhamat etganlar ana ana o'sha nasihatlar amri ilohiylarga muvofiq siz bilan yana diydorlashib turibmiz bugun valayali nashr o'n kechaga qasam deya nomlangan qur'on darslik dasturimizning to'rtinchi kunida siz bilan muloqot qilib turibmiz o'tgan kungi suhbatlarimizda darslarimizda biz arab harflarining yozilishlarini imlosini yaxshi bilib oldik undan keyin arab tiliga xos bo'lgan undoshlarni o'rganib o'tdik undan keyin esa arab tili va o'zbek tilida mushtarak bo'lgan undosh tovushlarni o'rganib o'tdik shundoq qilib biz nutq tovushlari borasidagi demak keraklik bilimni egallab bo'ldik inshaalloh ya'ni bizning bugungi mana shu darslik mobaynida biz uchun kerak bo'ladigan bir qancha ma'lumotlarni bilib oldik endi esa o'sha nutq tovushlarining ifodasi ya'ni undosh tovushlarning ifodasini o'rganib boshi birinchi darsdayoq birinchi kundayoq tanib bilib olgan edik lekin unlilar qanday ifodalanadi bu haqida hali suhbatlashganimiz yo'q edi bugungi suhbatimiz aynan ana shu mavzuda demak unlilar va yo'lg'on undoshlar mavzusida suhbatlashamiz unlilar ifodasi o'zbek tilidagi unli tovushlar demak unlilarning talaffuzini biz qisqacha aytib o'tdik o'tgangi suhbatimizda bugun esa unlilarning yozuvda qanday ifodalanishi haqida to'xtalamiz bizning o'zbek alifbosida imlosida unlilar undoshlar bilan bir xilda harf bilan ifodalanadi mana o'zimiz bilgan a i o u e o bular unli harflar bular masalan b t kabi to'laqonli harf sifatida qo'llanadi lekin somiy tillarning imlosida masalan jumladan arab tilida ham unlilar harflar bilan ifodalanmagan ya'ni asosan qisqa unlilar haqida gap ketyapti biz unlilarni bilib olishimiz kerak arab tilida a i u unlilar bor va ularning churiq shakllari bor biz unlilarni o'rganishdan oldin odatga ko'ra o'zbek tilidagi unlilarni eslab olamiz a i o u e o bulardan bizga a i -a -u yani, o u unlilari xizmat qiladi ya'ni qur'on tovushlarini o'rganishimizda e bilan u bizga ishlamaydi ya'ni qur'on o'rganishimizda demak mazkur to'rt unli bizga zaxira hisoblanadi va arab tilida o'zi o'zbek tilida yo'q unlining o'zi öz, o'zi yo'q umuman ya'ni o'z arab tilida bor unlilar hammasi o'zbek tilida bor qo'shimchasi bilan lekin biz qo'shimchalarni xiralashtirib belgilab qo'ydik bizga bular demak kerak emas biz a i o u unlilarni yaxshi taniymiz endi arab tilida unlilar asli uchta a i u xolos asli unlilar a i u lekin a gohida olashib olab ishlaydi o ya'ni olashadi ya'ni o tarzda talaffuz qilinadi uni darsimizning davomida qachon o bo'lib talaffuz etilishini o'rganamiz endi asli unlilar qisqa unlilar hisoblanadi a i u shu lekin arab tilida unli xuddi mana shu unlilar cho'ziq ham talaffuz etiladi ular demak a i u unlilar hisoblanadi bu unlilar qisqa unliga nisbatan ikki barobar cho'ziq aytiladi masalan a qisqa unli bo'lsa ikkita a deguncha muddat ani cho'ziladi a i i u u deb cho'ziladi ana mana shu arab tilidagi unliklar bor yo'g'i arab imlosida qisqa unlilar harflar bilan emas maxsus belgilar bilan ifodalanadigan bo'lgan yani. belgilar harfning ustiga qo'yiladi arab tilida hech qachon so'z unli bilan boshlanmaydi masalan bizda aytaylik asaka ona desa unli bilan boshlanadi so'z lekin arab tilida hech qachon so'z unli bilan boshlanmaydi haligi bizda odatda unli bilan boshlab o'qiymiz masalan alhamdulillahi deb aslida u de, yerda hamza bo'ladi alhamdulillah boshida undosh bor o'sha yerda ham yoyinki yani Er-Rahmanir-Rahim. Biz de Er-Rahmanir-Rahim deyip koyamız. Ya yani ki İyyâke nabudu. Hüttü körünüşten e, ünlü bilen başına yakın yok. Onu deyemez. Arab türü de hiç kaçan söz ünlü bilen başına meydin. Daima ondaş bilen başına da, da biz ünlü deyip öyle yakın cahilerde yukarıda aldığında örgün gelmemiz Hamza ondaşı buladı. Er-Rahmanir-Rahim. İyyâke nabudu. Demek o cahilerde hem demek ondaş var. Kulay Seykelam ünlü daima ondaşke demak suyangan holatda ishtirok etadi e, so'zlarda shuning uchun arab imlosida qisqa unli uchun maxsus bir harf qabul qilinmagan balki e, maxsus belgilar qabul qilingan va bu belgilar harfning ustiga ostiga va ustiga e, ostiga qo'yilgan mana bu hozir biz ko'rib turibmiz mana harfning ustiga qisqa yotiq chiziq qo'yilsa bu ani anglatadi buni fatha deyiladi nega desa a og'izni keng ochib aytiladi shuning uchun bu harakatni fatha deyiladi va a unlining o'zini ham fatha deyiladi demak harfni masalan to harfi to harfi deb arab tilida arab tajvid qoidalarida ham yozuvdagi to harfini ham nutqdagi to undoshni aytilganidek harakatlar borasida ham xuddi shu narsa ya'ni unlilar borasida ham xuddi shu undoshlar borasidagi qoida ayni ishlaydi bu yerda ham fatha deyiladi a unlisining nomi fatha deb ataladi uning yozuvdagi ifodasi ham fatha deyiladi harfning ostiga xuddi shu chiziq kichik chiziq qo'yilsa yotiq chiziq bu ini bildiradi i bo'ladi buni kasra deyiladi endi vav harfini hammamiz yaxshi taniymiz vav harfini kichraytirib qilingan shakl bor buni e, harfning ustiga qo'yiladi harfning ustiga qo'yilsa bu uni bildiradi va bu zamma deyiladi kasra degani sinish degani odatda i deganda de, jahud singanni singari pastga tushgani uchun bu harakat va i unlisi kasra deb nomlangan zamma degani esa buralish o'ralish deganga o'xshagan gap bu zammaning talaffuzida lab cho'chayishiga ishora u ya'ni u unlisning talaffuzida lab cho'chayadi va unlining u unlisning ifodasi bo'lgan vav harfining kichraytirilgan shakli ham aynan bo'ralgan shaklga ega shuning uchun bu demak zamma deb ataladi demak zamma deganda biz unlisini va uning yozuvdagi ifodasi bo'lgan harakatini tushunamiz shu joyda men a bilan i qayerdan binoga bo'lgan binoga kelgan ya'ni bu shakl qanday olinganini ham doskada ko'rsatib bermoqchiman uni tushuntirishimiz oson lekin a bilan ini yozib tushuntirsak qulay mana biz alif harfini yaxshi taniymiz alif shu alifni yotiq holatida kichraytirilgan shakli bu masalan aytaylik ta te. endi i kasraga kelsak kasra u ya harfidan olingan biz ya harfini yaxshi taniymiz mana bu shakl lekin yaning ikkinchi bir shakli bor tepa qismi qoladi lekin o'zi satr bo'ylab teskarisiga cho'ziladi mana yani, ya bu yaning yana ikkinchi bir shakli hisoblanadi kasra mana shu shakldan olingan nima qilingan buning mana bu tepa qismi qayrilgan qismi olib tashlangan xuddi alifni singari bo'lib qoldi yotoq alif bo'lib qoldi buni harfning ostiga qo'yilgan mana bundoq qilib demak bu kasra mana shunday bo'lib mana bu joyga yaxshi bo'ladi mana ti demak bu kasra i unlisi mana shunday binoga kelgan endi zammani tushunishimiz oson u vav harfining kichraytirilgan shakli ya'ni, çünüşüm, yani mana bu shaklda bo'ladi qisqa unlilar yozuvda ana shunday ifodalangan biz buni masalan hozir jadval orqali o'qib misoli bilan yana ham mustahkamlab olamiz mana b tovushi b fatha qo'yilsa b kasra qo'yilsa bi zamma qo'yilsa bu deyiladi ba bi bu ikkinchi misol ta demak taga fatha qo'yilsa ta, ta deb tga a qo'shib aytiladi kasra qo'yilsa i qo'shib ti deyiladi ana bu zamma degan harakatimiz qo'yilsa u qo'shib tu deyiladi sin harfi s undoshi sa fatha bilan kasra bilan si zamma bilan suv deb o'qiladi unlilar bilan unlilar undoshlar bilan birga keladi dedik undoshdan keyin unli kelganda undoshni talaffuzidan keyin nutq a'zolari harakatga tushgani uchun ba bi bu deb nutq a'zosi undoshdan keyin harakatga kelgani uchun mazkur unlilarning umumiy nomi harakatlar deb ataladi harakat deganda demak mana shu uchalasini ham tushunaveramiz uchalasidan birini ham tushunsa bo'ladi yuqorida biz arab tilida a unlisining olashishi hodisasi bor deb o'rgandik lekin nega masalan o'zbek tilini singari a unlisi uchun alohida belgi qabul qilishmadi arablar arab tilida nega bu o unlisi talaffuzda bor ekan masalan ro ya rob deganda o deb aytilyapti talaffuz bo'lyapti nega unga alohida belgi qabul qilinmadi deyilsa aytiladiki bu o unlisi o'zbek tilidagi singari mustaqil o'zi alohida tovush emas qaysi ma'noda u ya'ni ma'lum bir ma'noning o'zgarishiga xizmat qiladigan alohida nutq tovushi bo'lib kelmaydi u faqatgina ma'lum adatdagi yo'g'on harflardan keyingina aning olashgan shakli sifatidagina uchraydi boshqa o'rinda o'sha yo'g'on harf bo'lmasa o yo'q o bo'lmaydi hech qachon o'sha yo'g'onlashgan harfning ta'sirida aning olashuvi hodisasi bo'lgani uchun o unlisi uchun demak garchi talaffuzda o degan unli eshitilsada u uchun alohida belgi qabul qilinmagan chunki u mustaqil tovush emas mustaqil ma'noga xizmat qilmaydi a mustaqil ma'noga xizmat qiladi lekin a, o mustaqil ma'noga xizmat qilmaydi u faqatgina o'zidan oldingi undoshning ta'sirida yo'g'onlashgan a a aning yo'g'onlashgan shakli bo'lib turadi xolos shuning uchun bu o unlisi garchi talaffuzda mavjud bo'lsada uning uchun imloda hech qanday belgi yo'q va voqea nutqda ham alohida bir nutq tovushi hisoblanmaydi xo'sh a unlisi qachon olashadi qachon u o tarzida talaffuz etiladi buni suhbatni davomida va darsimiz davomida o'rganamiz ya'ni yo'g'on undoshlardan keyin a olashadi arab tilida nutq tovushlari tilning yuqori tanglay tomon harakatiga ko'ra katta ikki guruhga bo'linadi ular demak yo'g'on aytiladigan nutq tovushlari ingichka aytiladigan nutq tovushlari yo'g'on aytiladigan nutq tovushlari qanday talaffuz etiladi ularning yo'gonlik yo'g'onlik hosil qilishi qaysi yo'sinda bo'ladi tilning orqasi yuqori tanglay tomon ko'tariladi va buning oqibatida halqum torayib havo oqimi tanglayga urilib o'tadi va hu şun, va shuning natijasida nutq tovushi yoyg'onlik kasb etadi bu nutq tovushlari quyidagilar husso dog'tin qiy biz mana bu kalimani yodlab olamiz husso dog'inq husso dog'in qiy yodlab olamiz hozircha belgilarini to'liq tushunmasak ham og'zaki hozirgi ta'limdan yodlab olsak bo'ladi husso dog'tin quv qi e, harflari bular xo sod dod to vo g'oyn qof mana shu yettita undosh yo'g'on undosh hisoblanadi bulardan boshqa qolgan hamma undoshlar ingichka undosh hisoblanadi endi yo'g'on undoshlarda tovush qanday hosil bo'lishini surat orqali ko'rishimiz mumkin mana bunisi kaf undoshi bunisi qof undoshi kaf undoshida kuzatishimiz mumkin mana halqum keng turibdi ka bunda esa bu qof undosh. qo halqum torayapti bu bir hodisa bo'lsa lekin bu bu tobeh hodisa asl asl hodisa esa tilda yuz beradi tilda qof deganda qof deganda til orqa tilning orqa qismi qofni aytish bilan birga tanglay tomon ko'tariladi natijada nima bo'ladi natijada ovoz tanglayga urilib tanglayga urilib keyin tashqariga chiqadi ha ingichka nutq tovushlarida esa unday hodisa yo'q nutq hosil bo'lgan tovush tashqariga to'g'ri chiqib ketadi ka ka qo desak tanglayga urilib keyin chiqadi yo'g'onlik mana shundan iborat ya'ni yuqorida eslaganimiz ho soat va boshqa yana qolgan harflarning talaffuzida aynan mana shu hodisa bor til orqasi ko'tariladi halqum torayadi havo tanglayga urilib keyin tashqariga chiqadi shundan yo'g'onlik hosil bo'ladi o'sha yetti undosh eslaymiz qaytib eslab o'tamiz ho soat dod tozo qof demak mana bu shakldoshlar borku mana bosh qismi bir xil soat dod to do shakldosh bular ko'rib turibmiz mana shu shakldoshlar birinchi o'rinda yo'g'on undoshlar hisoblanadi bunga biz xoni qo'shamiz g'oyinni qo'shamiz qofni qo'shamiz bo'ldi mana bu uchala undosh bizga yot undoshlar ya'ni arab tiliga xos undoshlar mana yani, bu uchala bu to'rtta undosh deganim mana bu soddot tozo bu to'rtala undosh arab tiliga xos undoshlar lekin xo g'oyin qof bular o'zbek tilida ham bor undoshlar lekin farqi bular arab tilida yo'g'on talaffuz etiladi mazkur mana shu yettita harf undoshdan boshqa hamma undoshlar ingichka undoshlar hisoblanadi lekin ro undoshi ro undoshi ba'zi o'rinlarda u ham yo'g'onlik kasb etadi ya'ni til orqasini ko'tarib halqumni toraytirib talaffuz etiladi demak mana masalan ro qachon qachon ro yo'g'on talaffuz etiladi desa qisqa qilib aytganda ro fatha va zammaning ta'sirida bo'lganda yo'g'on aytiladi mana fatha va zammaning ta'sirida bo'lganda masalan ro roqoso deb aytiladi mana bu joyda yani, uh, biz undosh harflarni ichidan yo'g'on undoshlarni alohida rangda jadvalda ko'rsatib belgilab qo'yganmiz ro undoshi bularga tovbe bo'lgani uchun sal boshqacharoq ochiqroq rangda qolganlari mana alohida sariq rangda ajratilgan mana shu tovushlar demak yo'g'on aytiladigan tovushlar ro esa bularga tobe sifatida faqat fatha va zamma bilan kelganda yo'g'on aytiladi ya'ni fatha ya ya va zammaning ta'sirida bo'lganda yo fatha zammadan oldin keladi yo fatha zammadan keyin keladi shunda yo'g'on bo'ladi demak ho ro sod dod to vo g' qof mana shu sakkizta harf ustidagi fatha o tarzida talaffuz etiladi buni biz mashq asnosida yana bir ko'rib chiqamiz hozir hamma undoshlarni fatha kasra zamma bilan aytib chiqamiz ta'kidlab aytamiz kasra va zammalar undoshlardan ta'sirlanmaydi ular doim ingichka aytiladi faqatgina fatha bu ta'sirlanib yo'g'on undoshlardan keyin yo'g'onlik kasb etib olashadi xolos demak mashqni o'qishga ki, kirishamiz A ب، ت، ثا، ج، ح، خ، د، ذ، را زا سا شا يعني يغلى حرف كده صا ضا طا ظا عا ayinni aytishga qiynalgan odam mana shu fatha bilan aytish kerak a a desa oson chiqadi dot ham xuddi shu dotni ham fatha bilan aytilsa oson do bo deyish oson keyin bu kasra bilan di i deyish undan keyingi mashq bo'lishi kerak g'o fa qo ka لا ma na ha و ya unlilarni talaffuz aytganda qisqa unlilarni qisqa talaffuz aytishimiz kerak biz uni masalan cho'zib fa za deb cho'zib qo'ymasligimiz kerak u cho'zig'i alohida keladi uni quyida o'rganamiz hozir qisqasini o'rganyapmiz endi kasra bilan o'qib chiqamiz kasra uchun mashq i e, bi ti si j hi hi D V e'tibor beramiz mana shu kasrani aytayotgan paytda uni biz chala aytib qo'ymasligimiz kerak masalan b T deb T ri to'liq aytishimiz kerak ri mana bu joyda ingichka ri Z C si. shi Sıy. Körüp türüp siz de bu muydu bunu? Sıy yok oldu. bu. İngilizce buluş gerek. Dı. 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 Ay. Gı. hi ki li mi ni hi wi i mana shu hi bilan vini aytishda wini aytishda hini aniq mana shu tovush payachasidan talaffuz qilinsa kasrasi to'liq chiqadi agar hi deb teparoqdan aytsangiz isi ham yaxshi chiqmaydi tovush paychasidan aytamiz hi o ham kasralik bo'lganda xususan vi demaslik kerak ikkilabdan aytamiz deb buni o'rganganmiz vi vi deb aytishimiz kerak endi undoshlarni zamma bilan aytib chiqamiz u bu e'tibor beramiz bu u uunliini talaffuz etganda lab cho'chchayihishi ham kerak va til orqasi ham ko'tarilishi kerak keyin labning ichida siz unlining hosil bo'layotganini his qilasiz ya'ni biroz labni ichiga urilgani seziladi bu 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 bumas masalan bu bu u to'liq chiqishi kerak va um, lab bilan tilning harakati demak faol bo'ladi mana shunga e'tibor beramiz tu lekin cho'zilmaydi tu emas Tu. Thu. ju hu Khu. du Zu. ro mana shu zamma bilan kelganda ham yo'g'on bo'ladi ru emas masalan endi bu tajvidiy qoida mobodo ru desa ham ingichka aytib qo'ysa ham ma'no buzilmaydi lekin harakat qilinsa yaxshi bo'ladi tilovat go'zalroq bo'ladi ru emas ru ru deb rni yo'g'on aytishga harakat qilamiz ru zu su shu su

mu Nu. hu hu yu demak mana shu bilan biz undoshlarni unlilar bilan to'liq birma bir o'qib chiqdik undoshlar demak o'zgarishsiz talaffuz eytiladi faqatgina aunlisi undoshlardan ta'sirlanadi bu endi yuqorida aytib o'tilgan gap biz o'rgandikki qisqa unlilar fatha zamma kasra degan harakatlar bilan ifodalanadi va bu harakatlar harfning ustiga qo'yiladi deb o'rgandik bu endi qisqa unlilar uchun lekin cho'ziq unlilar ular harflar bilan harflar yordamida ifoda etiladi bu qanday bo'ladi fathadan so'ng alf harfi qo'yiladi hech qanday belgi hamza boshqa narsasi yo'q shundoq alif harfining o'zi yoziladi bu o'sha fathani cho'zishni bildiradi endi agar kasradan keyin bo'lsa kasrai cho'ziquli ifodalash uchun unda kasradan keyin ya harfi yoziladi buni i deb cho'zib aytiladi agar zammadan keyin vov wow, harfi yozilsa bu o'sha joyidagi zamma uning cho'ziq aytilishini bildiradi mana misolda ko'rishimiz mumkin a i u bu qisqa shakli shuni cho'ziq shakli quyidagicha alif ya vav ortirish bilan yuzaga keladi ifodalanadi a i u bularning cho'ziqligi qaytib ta'kidlab aytamiz ikki barobar qisqa qisqaiga nisbatan ikki barobar cho'ziq bo'ladi ushbu qoidani yozuvda ham bitta eslab o'tamiz mana yani bu joyda biz qisqa unliklarni ifodasini yozganmiz bu joyda cho'ziq unliklarga misol yozilgan endi biz uning kelib chiqishini ham eslab o'tamiz masalan aytaylik z za bunga fatha qo'yilsa buni za deb bu o'qiymiz agar fathadan so'ng ya'ni za dan keyin alif qo'yilsa za deb uni cho'zib qo'yamiz yana bir misol masalan aytaylik di di qisqa agar bunda, bundan keyin biz ya ortirilsa ya artırsak o di diye çözüp ayıtladı. Yine bir misal mesela Z Z harfi bilen Eğer biz bunu zemme koysak ZU diye bakıyımız. Lekin ortadan yine VAV harfi ham koşulsa o halde bu deb cho'zib aytiladi biz mashqda jadvalda mana shu unli harf cho'ziq unliklarni barcha undoshlar bilan bir qator o'qib chiqamiz bularning talaffuzini men sizlarga qarab talaffuz qilaman toinki talaffuzni ko'rish ham kolay bulada ve misallerini yanımızdan körüp turşumuz mümkün. <laughs> A, I, U, B, B, da ti tu shu joyda bir fikrni men eslatib o'tmoqchiman unlilarni to'liq talaffuz etishni mashq qilishda aynan mana shu cho'ziq unlilar qo'l keladi odatda biz unlilarni qisqa talaffuz qilib o'rganib qolganmiz bilan kitob deganda ana shularni to'liq kitabun bun masalan talaffuz qilish uchun biz unlilarga ko'nikma hosil qilishimiz kerak ya'ni unlilarni to'liq aytishga unlilarni talaffuz aytayotganingizda o'zingizni nazorat qila olasiz ta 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 deb o'zingizni nazorat qilib to'g'rilay olasiz ana shundoq ta sa deb unlini halqum og'iz bo'shlig'idan mushtarak holatda talaffuz etishni o'zlashtirib olinsa aynan shuning shuning qisqa shakli ta ti tu degan qisqa shakli haligi fatha kasra zamma bo'ladi agar fatha kasra zammaning o'zining ustida biz mashq qilamiz desak uni uni to'liq talaffuzini biz ilg'ashga o'zlashtirishga qiynalishimiz mumkin lekin agar cho'ziq shaklida mana bu mashqda bo'lgan singari cho'ziq shaklida agar mashq qilsak bunda juda uh, ham qulay bo'ladi fa mashqda davom etamiz ث ثي ثو جا جِي جو, جو ح حِي حُو خا خِي خُو, خو, خو د دي دو ذا ذي ذو را ري رو زا زي زو e'tibor beramiz mana shu unlilarni cho'ziq unlilarni talaffuz qilganda bir xil cho'ziqlikni ushlashimiz kerak bittasini cho'ziq bittasini kalta emas masalan za deb turib zi zu ba'zida shunaqa o'qish holatlari bor za zi zu za zi zu yo'q u hammasining cho'ziqligi bir xil za zi zu bo'lishi kerak yana bir narsa mana shu ini ayniqsa i a uni ham talaffuz etganimizda biz o'sha unlini og'zimizda qolib ketmay tashqariga chiqib ketishiga e'tibor berishimiz kerak za deb og'izni ochsangizda og'zni ichida qolib ketsa bu ham chiroyli bo'lmaydi demak mana shunday to'liq talaffuz etib mashqni davom ettiramiz sa si su sha 西、舒、洒、西、苏、打、抵、卢、塔、抵。 طو ظا ظي ظو ع عي عو غ غي غو, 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 غو فا في فو ق ق ق ك ك كو لا لي لو ما مي مو نا ني نو ها هي هو و bu mashqni o'zimiz mustaqil ham takrorlaymiz va haligi aytganimizdek uilarnin to'liq talaffuz etilishiga alohida e'tibor berishimiz kerak xususan kasrani bi demasdan bia ni ni emas ni deb mana shunday to'liq talaffuz etishga harakat qilishimiz darkor ushbu unliklar unliklar uchun biz mana alohida so'zlar ham berganmiz bu so'zlar qur'oni karimdan olingan men hozir bularni ham o'qib beraman va inshaalloh o'zimiz ham mashg'ulot qilamiz kataba birinchi so'z kataba taba kitabu وزير فجور جميلان حيتان كافور إسلاتي بأتمز من اشو تشوزق <applause> أوليين إفادة لأتكان أليف ya yeah, va wow, vav wow, harflari qur'oni karimdagina qur'oni karimdagina uchraydi bu kichiraygan shaklda ham iste'mol qilinadi alif kichkina alifcha shaklida ya hali o'rganganimiz teskari cho'zilgan kasraga yaqin shaklida vav vaning zamma vav harfi uning kichkina shaklida bu zammadan sal kattaroq bo'ladi odatda va zamma odatda harfni ustiga yozilsa bu harfdan keyin yoziladi unlilarni ifodalab kelgan alif ya va ve, vov harflari unlilarni ifodalab kelganda bular mad harflari deyiladi va bu mad harflari yozuvda faqat qur'onga xos bu qur'onga xos yozuvda kichraytirilgan shaklda ham qo'llanadi biz buni misollarda ko'rishimiz mumkin mana masalan lahu mana bu vavni olib qo'ysak lahu bo'ladi. Lekin vavni qo'ysak lahu u cho'ziladi. Xuddi katta vav harfining singari cho'ziladi. Bihi bihi ya eğer ya kichkina ya ortirilsa bihi cho'zib aytiladi. Fihi sözü. Fihi bo'ladi aslida. Agar ya ortirilsa fihi fihi cho'zib aytamiz. Yana bir misol mana hadhihi kalimasi. hadan keyin ko'rib turibsiz alifcha bor bu xuddi katta alifni singari cho'zib aytiladi ha hidan keyingi ya ham cho'ziladi Hazihi bo'ladi yana bir misol alifga bu mana yozilishdan falatu yozilgan lekin alifcha borligi uchun biz lamdan keyingi ani cho'zamiz falatu falatu bu misol va vaning kichraytirilgan shakliga misol bo'ladi mana yal vuna agar kichkina vani hisobga olmasak yal vuna lekin bu yerda kichkina vov yozilgan lekin u talaffuzda xuddi katta vovi singari uining cho'ziqligiga ishora qiladi yal vuna cho'zib <coughs> aytiladi yal vuna endi yana alifga misol kitabu mana kitabu mana bu mana shu joyda tadan keyin katta alif bo'lishi ham mumkin kitabu lekin mushafda bu shaklda ham yoziladi kitabu alif bilan alifcha bilan mavazinuhu mana bu joyda alifcha bilan vaning kichkina shakli ya'ni kichkina vav shakli kelyapti demak buni mavazinuhu deb cho'zib aytamiz mana shu joyda alifcha bilan mana bu kichkina vav xuddi yani singari bir xilda <imkli> cho'ziladi ya'ni hammasi bir xilda cho'ziq unliklar hisoblanadi yuqorida aytib o'tdikki undoshlardan keyin unliklar keladi ya'ni so'z doim undosh bilan boshlanadi va ketidan unli keladi va u unliklar qisqa unlilar harakatlar bilan ifodalanadi agar ularni cho'ziq aytilishi kerak bo'lsa unda yoniga alif ya vav harflari orttiriladi cho'ziqlikni bildiradi dedik mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak arab tilida cho'ziq qisqalik so'zning ma'nosiga ta'sir qiladi masalan bizda kitob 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 deb cho'zsangiz ham hech narsa so'z o'zgarmaydi yoiki boshqa misollarni aytishimiz mumkin masalan bir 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 baribir o'sha bir degan so'z turadi lekin arab tilida bir quron masalan quron so'zigadagi aytaylik alifga o'xshash umuman unlini agar cho'zilsa albatta u so'zning ma'nosiga ta'sir qiladi masalan jamalun so'zi jamalun desak bu tuyani bildiradi buni bu gaplarni biz doskada doska yordamida tushunsak oson bo'ladi masalan jamalu so'i jamalu endi agar mana shu mimdan keyin biz alif qo'ysak yoki mana shu joyga alifcha qo'ysak yoiki biz alif bilan katta alif bilan yozsak buni ja bo'lsa bu bu jamol chiroy degan ma'noni bildiradi lekin jamalu bu tuya degani bunisi tuya bunisi jamol biz o'zimizda bor jamol degan so'z chiroy ma'nosidagi ana shuning uchun unlilarning qisqa cho'ziqligiga e'tibor berishimiz lozim bo'ladi so'z tarkibida undoshdan keyin unli kelsa qanday o'qilishini bilib oldik lekin gohida undoshdan keyin unli bo'lmasligi ham mumkin ya'ni ketma ket ikkita undosh keladi bu yozuvda qanday ifoda topiladi bu yozuvda o'sha ketidan unligi yo'q yo'q bo'lgan so'z ustiga belgi qo'yish bilan sukun degan belgi qo'yish bilan ifoda etiladi masalan ji nun qo'yilib turib mana nun harfi ustiga agar sukunlik sukun belgisi qo'yilsa jin jin deb o'qiladi jin bu kum a kuga mni qo'shamiz kum mana shunday aytiladi sukun belgisi haqida biroz tushuncha bir berib o'tamiz demak undosh tovush ikkita ketma ket undosh tovush kelsa biridan keyin harakat yo'q ya'ni unli yo'qligini ifodalash uchun uning tepasiga sukun belgisi qo'yiladi masalan ak kalimasi ak baru mana ak kabi ketma ket aytilyapti bu demak akbaru deb talaffuz etiladi mana bu sukun belgisi mushafga xos surat bu o'zi harakatlar cho'ziq unli qisqa unliklarning ifodasi bo'lgan fathazanma kasra harakatlari shuningdek hozir o'rganayotganmiz sukun belgilari bular arab imlosida hamma matnda ham qo'llanmaydi yozib ketilaveradi undoshlarni o'zini o'quvchi un arab tilining demak qoidalarini bilgan ko'nik unga ko'nikma hosil qilgan kishi harakatni qo'yib o'qib ketaveradi masalan aytaylik kataba so'zi bo'lsa mana shu so'zni biz kataba deb o'qisak ham bo'ladi Fatha koysak K, T, B olaydı. Soru için. Biz şimdi bu hareketlerini uçuramız Ölçürüp. Uçurup. Q, T, B desek hem olaydı. Bunu hem uçurup mesela. Kat. Kat bu. Desek hem olaydı mesela. Ete. Ana şundak. Demek yozuvda lekin u odatda imloda harakatlar yozilmaydi gapning oqimiga qarab uni katabami kutibami o'qigunchi o'qib oku ketaveradi lekin qur'onda qur'onda belgilar hammasi yozilgan sukun ham qo'yilgan lekin sukunning qur'onga xos surati yuqorida o'rganganimiz shakl bo'ladi endi ikkinchi shakli ham bor ikkinchi shakli xuddi shunga o'xshaydi lekin u yumaloq shakl demak aytaylik masalan an deb yozadigan bo'lsak an bo'lsa mana bu shaklda sukun qo'yilishi ham mumkin sukun doira shaklida qo'yilishi ham mumkin an ikkalasi ham bir xilda sukun belgisini anglatadi bu belgilarning ham asli kelib chiqish asoslari bor uni inshaalloh vaqt soati kelganda o'rganamiz bu joyda biz undosh harflarni sokin holatida o'qib chiqishni o'rganamiz e'tibor bering jadvalda beshta harf ustiga sukun sukun belgisi qo'yilgan beshta harf usti beshta harfni demak alohida de rangda ajratib alohida rangli katakda berilgan ya'ni to'qroq katakda berilgan to'qroq rangdag katakda berilgan bu nimani bildiradi mana shu beshta undoshning talaffuzi sukunli bo'lganda de qalqala degan qoida bilan talaffuz etiladi qalqala nima degani qalqala tebratish degani ya'ni ularni talaffuz etganda tebratib aytish kerak bo'ladi masalan ba b ba undoshini sokin aytganimizda ab ab deb aytamiz ab emas ab bunda b eshitilmay qoladi uni biz aytganda labni qattiq urishtirib haligi jarangni berib aytamiz ab yoki yani mana aj ajemas aj aj deb aytiladi endi mana undosh tovushlarni biz birma bir sukunli o'qib chiqamiz hamza birinchisi a hamzani ketma ket ikkita aytish mashaqqat maşaklar, lekin mashq qilib chiqarsak bo'ladi a mana shundoq a emas a a, a, a mana shundoq nafis aytiladi ab at ta sokin aytilganda ta bilan kafga doir alohida qoida bor ta bilan kaf biz ularni talaffuzini o'rganib o'tdik ta bilan ka, kaf sokin bo'lganda ularni ularning tela, talaffuzida havo dimlanish hodisasi yuz beradi at desangiz masalan havo dimlanib qoldi tovush dimlanib qoldi shuni tovushni chiqarib yuborish kerak at at bo'ldi ak dimlanib qoldi k ak ak deb chiqarib yuborishimiz kerak bo'ladi lekin ba'zilar talaffuz qiladi at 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 deb sga aylantirib bu xato agar biz ana yani shu havoni chiqarib tovushni qo'yib yubormasak unda bu tovushlar bu undoshlar eshitilmaydi masalan at ak eshitilmaydi ak keyin eshitiladi at at aj ah ah ad Er. demak ro fathadan keyin kelganda ke, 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 ham yo'g'on aytiladi ar er. agar shuni biz i bilan ir desak unda ingichka bo'lardi agar zamma bilan aytib ur desak unda ham yo'g'on bo'ladi az s ash ls al dodni sukunli aytganimizda mana shunday ushlab qo'yishimiz kerak ya'ni ald emas ald desangiz u qalqalaga o'xshab qoladi dod to'liq hosil bo'lmaydi bo'lmay qoladi dod to'liq hosil bo'lishi uchun sokin aytganingizda tilni mahrajda bir pas bir bosib bir lahza bosib o'tkazishkak bosib bosib talaffuz qilish kerak bo'ladi ana shunda dod to'g'ri hosil bo'ladi ad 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 emas ad, ad lekin o'ta uzun emas ad qilib cho'zilmaydi bu mubolag'a ad qilib cho'zib orsa u mubolag'a bo'ladi ato qaytaramiz bu ham qalqara undoshi ا ط ا ظ ا sakin aykarmızda ehtibar berişimiz gerek. A bu buv qolmasın ki gerek. A çukur A qalqala qilganda e'tibor berishimiz kerak aqo deyilmaydi bunda ikkita bo'lib qoladi qof ba'zida shunaqa talaffuz qilish kuzatilib qoladi aqo bu ikkita bo'ldi masalan shunaqa ikkita keladigan joylari bor inshaalloh u ham e, misollarimizda keladi lekin hozir bitta aytilganda unaqa ushlab turilmaydi aqo mana shundoq talaffuz qilinadi kaftda ham xuddi shunaqa holat bor kaftiga haligi biz aytgan havoni qo'yib yuborish kerak degan qoidani ijro qilaman deb turib ak deb qo'yishadi bu ham xato ak bo'ldi ak mana shundoq al lamni talaffuz sokin aytganimizda lamni til mahrajga tegadida ya'ni yuqorida aytganimiz kecha o'rganib o'tganmiz tilning bahyasi tanglay oldiga tekkanda milkka tekkanda al deb haligi tilning ikki tomonidan ovozning tovushning tashqariga chiqib ketishiga biz imkoniyat berishimiz kerak al desangiz u og'zizni ichida qolib ketadilar al endi chiqib ketdi min bilan nunda ham xuddi shunaqa holat bor am an deganimizda am an qilib aytmaslik kerak am an desak haligi burundan dimoqdan chiqadigan

shu bilan mana undosh tovushlarni sokin holatida sukunli aytib chiqdik undoshlar unlilar bilan kelsa fatha kasra zamma bilan kelsa harakatli harf hisoblanadi harakatli harf -un, deyiladi uni agar agar sukun qo'yilsa uni yoki sokin holatida bo'lsa sukun holatidagi sokin holatidagi undosh deb talqin qilinadi bu joyda qur'oni karimdan olingan misollar bor buni ham bu ham harakat ham sukunli harflar uchun mashq hisoblanadi buni ham men o'zim bir qator o'qib bersam keyin mustaqil mashq qilish oson bo'ladi kam من قم بل ان كن ارجه احمد اكبر Hude, hude sor sor was was ana mana shu bilan demak qur'oni karimda kelgan sukunli harflar har sukunli kalimalarni ham o'rganib oldik harakatli sukunli kalimalarni endi e'tiboringizga topshiriqni havola etamiz fotiha ixlos va nasr suralaridagi harakatli va sukunli harflarni aniqlang ularda nechta harf fathali nechta harf kasrali nechta harf zammali va nechtasi sukunli ekanini yozib yoningizga daftarga qaytlab olasiz iloji bo'lsa qaysi harflar qaysi biri sukunli qaysi harf harakatli ekanini ham aniqlab daftarga ko'chiring ya'ni harfni bir yo'la yo qo'shib yozing demoqchimiz ha fathalik masalan ida ja bo'lsa ja fathali za fathali idadagi hamza kasralik qilib mana shunaqa yozib chiqiladi endi hech bo'lmaganda aytib chiqish kerak i hamza kasralik za fathali qilib mana shu narsalarni mana shu harflarni hech bo'lmasa aytib chiqishimiz kerak bu narsa qadimda hejjalash usuli degan usul bo'lgan qur'oni karimni o'rganishda nihoyatda qulay usullardan bo'lgan va hozirda ham ba'zi bir joylarda qo'llanadi biz o'zimizni yurtimizda ham hejalash juda mashhur bo'lgan u hejalab o'qish eng savodga haligi yo'q ko'r xatil odamni ham savodini chiqarib yuboradida mana bu aytayotgan mashqimiz o'sha hejalashni eslatadigan mashq ya'ni bu joyda hejalashni ayni o'zi bo'lmasa ham bizni demak malakamizni oshiradi masalan ixlos surasi qulhu vallohu ahad ko'pchiligimiz biladigan sura mana shuni aytaylik nechta zamma bor bundoq sanab chiqsak ham bo'ladi yonki haligi yana ham ta'kidlangani qof zammali lam sukunlia ha zammali vov fathali lam fathali bizga tegishli bo'lmagan belgilarga to'xtalmaymiz masalan bu yerda biz hali o'tmagan o'rganmagan belgilar turgan bo'lsa ularga to'xtalmaymiz biz o'zimiz bilgan nimani bilamiz bilamz sukunni bilamiz xolos mana shularni mana shularni aytib chiqishimiz kerak orada demak cho'ziq unlini ifodalagan so'zlar harflar bo'lsa masalan idada alif ani cho'ziqligini ifodalayapti jaada ham xuddi shuni ifodalayapti demak yana dinilahida de, masalan ddan keyin ya cho'ziq ini ifodalayapti mana bu joyda yaduluna kalimasida vav uning cho'zuqligini ifodalayapti mana shularga ham e'tibor qaratib o'tamiz inshaalloh bu mashg'ulot bizni ham qur'oni karimga bog'lanishimizni demak orttiradi va bilimimiz oshishiga sabab bo'ladi mtaam azizlar mana shunday qilib bugun to'rtinchi kunga suhbatimiz ham yakuniga yetdi sizga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi mustaqil mashg'ulotlarni qilib tayyorgarlik ko'rilsa inshaalloh ertaga beshinchi kuni hisobda mana shu qo'llanma e, dasturimizning o'rtasiga kelib qoldik deyarli beshinchi kuni biz tashdid va tanvin degan tushuncha qoidalar haqida suhbatlashamiz va inshaalloh ular ustida ham mashg'ulot mashq qilib bularni ham o'rganib olamiz alloh subhana va taolo o'zi bugungi o'rganganlarimizni manfaatli samarali aylasin ertangi kunga ertangi kungacha sizlar bilan xayrlashaman e'tiborlaringiz uchun tashakkur vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh